Yevropa gazda bugun ishimiz avjida. Ko'rib turganingizdek, nomerga necha nomerga Damas mashinamiz 65 talik metan gazdan qo'yib bergan turish holatlari. So'nggi bo'ldik. Telegraf ishlarini qilib berdik. Atrofda bo'ldi. Atrofda Gentra mashinamiz. Adat reduktor. Originali. Bayan Xolxunka originali, o'zining maxsus oqibatchiklari. Andijondan kelgan Matiz mashinamizga Vatan. Bunlarni qo'yaver buni yangini. Yechib, Nima bor, ishlab turgan narsa nima yomon? Zaprashlari 5 talik propan. Metan gaz bo'lgan yechib, propan установка qilinyapti. Haval Junior. To'g'rimi? 61 talik. Установка qilindi. Oxirgi ishlari qoldi. Ko'rib установкада. Italyan Atom 9 Nordic reduktorlar, Italyan Royal fasunkalarimiz, miyamiz o'sha mashhur Avansi 32 установkalari bilan chiroyli qilib, sifatli qilib qo'yib beryapmiz. Ko'rib turganingizdek, hammasi sifatli, aynan yaxshi zapchastlar. O'z zapaskasini ko'rishingiz mumkin. Haval Junior zapaskasi qandayligini. Nima qo'yib sifatli qilib joyiga tushishi ham mana ikkisidan bir xil turadi. Ko'rik joylari ham joylashishi. Bemalol sifatli установка qilib beramiz. Bo'pti. Mana otlanib ketdi. Epika Samarqanddan, Andijondan, Qashqadaryodan Yevropa gaz bugun ishda sifatli qilib chiroyli qo'yib beramiz. Klientlarimiz hamon kelyapti. Yaxshi original zapchastlar qo'ysangiz, o'z klientlaringiz kelaveradi. Bemalol bizga chiqsa Yevropa gaz sifatli chiroyli qilib qo'yib beramiz. Yevrogaz har doim bir qadam oldinda, klientlar manfaatlari bizda, foydadan ko'ra klientlar manfaatlari ustundir. Aloqa chiqarasizlar. Bizning ishxonamiz shu Toshkentdan kelishsa, shu birinchi Mumkin metroda, keyin Mumkin razvod qayrilganingizda kanal bo'yida, Jizzaxdan kelishda eski Sardoba yo'li Mirzobod orqali Qonbozor Abdan shunday kelishlaringizda mana shu yerda shunday kirsangiz bitta Yevropa gaz deb qo'ygan to'rtta bokslardan turibdi. Yevropa gazda ishimiz har doimdek avjida. Ko'rib turganingizdek o'zimizni Gulistondan Cobalt mashinamiz metan установка qilinyapti. Bu tarafda Nexia 2 mashinamiz, Ustal balon установка. Bu tarafda Foton mashinamizga metan установка. Bu tarafda esa Cobalt mashinamiz balonli kranni almashtiryapti. Ichkarida Zentra mashinamiz. Yana bir ichkarida ko'rib turganingizdek Haval M6. Haval M6 ga 4-chi pakinlar propan original zapchastlari bilan Italyan soatini Nordic reduktorlari, hammasi original pul zapchastlar, miyamiz basiga hammasi original plombalar bor. Ko'rib turganingizdek eng full zapchastlarni metan propan установка qilinyapti. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, 61 talik palonlarni установка qilinyapti. Bu tarafda shinarang mashinamiz. Shinarang qismiga 90 talik kuzovcha ishlamay qoldi. Qo'yib beryapti. Bunisi 90 talik. Qanday o'tib beradi? Ishimiz avjida MCM Colt mashinamizga metan установка. Porsche, mana Porsche'da ishlab chiqarilgan, mana Holland. Именно Yevropa gaz bizniki. Firmaniki. Yevropa gaz brendi Porsche'da ishlab chiqarilgan miyalar bilan qo'yilyapti. Adax reduktor originali, buni подделка si yo'q. Именно Adax firmaniki. Royal farsunkalarni sifatli qilib MCM mashinamizga propan установка qilib beryapmiz. Programmalar chiqqan, bemalol kelib bo'lsa, programmalarni qilib beramiz, sifatli qilib установка qilib beramiz. Ishimiz avjida. Yevropaga kelib bo'lsa, shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bizga aloqa chiqasizlar. Assalomu alaykum, Yevropa gaz obunachilari, kuningiz fayzli barakali bo'lsin. Ertalabdan ishni boshlab olganmiz. Ko'rib turganingizdek, ishimiz avjida. Hammasi Toshkentdan, Toshkent viloyati, Bo'kadan kelyapti. Ikkita Cobalt, Toshkent shahridan, yana Cobalt Gentra esa Jizzaxdan, yana Toshkent, Buxoro, Toshkentdan Qashqadaryo, Lada, Labo, yana bu tarafda esa Cobalt, bu yoqda Onix Nefsem. Ham xudo ishni boshlaymiz. Mana hozir yangi salafon pachka. Bu taraf hammasi ish avjida bo'lyapti. Bu tarafda esa Lada mashinamiz esa 94 talik chanoqlar qo'yib beryapmiz. Hammasi original запчасть lar bilan установка qilinyapti. Ko'rib turganingizdek, hammasi original запчасть lar bilan. Royal farsunka, ikkalasi original, original xomutlar bilan va ustimizdan ham fikrimiz originali bo'lyapti. Reduktorimiz Nordic reduktorlari bilan. Hammasi original MCM sifatli установка lar bilan. Propan ham unga ham original запчасть lar propan установка qilyapti. MCMga propan pul запчасть lar bilan установка qilyapti. Ishimiz avjida, Yevropa gazda bugun yonyapti. Ko'rib turganingizdek, yana bitta Cobalt mashinamiz. Bu ham original запчасть lar, italyan salari farsunka, bachka 24 ga 4, X original reduktorlarimiz va заправка yo'llarimiz qo'yildi. Bu tarafda Onix mashinamiz. O'sha propan установка qilyapti. Hammasi pul запчасть lar, original запчасть larni установка qilinyapti. Ko'rib turganingizdek, mana sifatli qilib, garantiyalar bilan, eng yaxshi запчасть lardan установка qilyapmiz. Eng pul запчасть lardan. Mayli, eng yaxshi запчасть lardan. Kim sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa qilish mumkin. Sifatli qo'yib beramiz. Alo. Ishimiz avjida, Yevropa gazda ish avjida. Labo, Haval, Tracker, Cobalt, Gentra, Gentra, Labo, Cobalt, Cobalt. Gaz yonyapti deb bor. Sifatli metan установка Yevropa gaz. Har doim bir qadam oldinda. Kelaverasizlar bizga, sifatli qo'yib beramiz. Ishimiz avjida. Yevropa gazda ish avjida. Обед dan keyin bo'lsa ham ishimiz yonyapti. Bu tarafda Cobalt 3-поколение Jizzaxdan kelgan akamizga установка qilib, kompyuter xizmatlarini qilib beryapmiz. Bu tarafda Onix регулировка ishlari olib borilyapti. Bu tarafda To'rtni tashlayapti. Beshtalik qo'yyapti. Haval. Labo Samarqanddan. Neyse. M6 61 talik propan установка. Hammasi original запчасть lar bilan sifatli qilib qo'yilsa. Hammasi 34. Hozir sifatli qo'yilyapti. Labo mashinamiz. Ko'rib turgan buni buzib teshmay oldi. Atrofni layzer reduktorlar bilan, kuchaytirlar bilan tushib qo'yyapmiz. Bu tarafda yangi 3-поколение ham установка qilib, kompyuter ishlari, programma ishlari, pult заводящий, bagaj knopka, tabloda ko'rsatib turgan ko'rsatuvlar hammasini qilib beryapmiz. Labo Samarqanddan, Nukus, Jizzax, xullas 12 ta viloyatdan Yevropa gazda ish avjida. Kerak bo'lsa, Yevrogazga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Bemalol bizga aloqa chiroyli qo'yib beramiz. Yevrogaz har doim bir qadam oldinda. Bizni manzilimiz kelishingizga, Jizzaxdan kelishingizga yo'l bo'yida, Toshkentga kelishga birinchi mumkin hozir, keyin mumkin qayrilganda Yevropa gaz bitta katta ko'p qurilish bor, o'sha qurilishlar shular bilan kamdan kam ta'minlanadi. Shunga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa chiqishingiz mumkin.